Bu hadis İbn-i Mace'nin sahihlerinde keltirilgen İbn-i Mas'ud'dan. Gamı yok, adamda özü yok. Bu akıl yok, adamda gamı bulmaydı. Şimdi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediler ki, kim hamma gamını bitti gamge almıştırırsa, ahirete gamıydı. Allah başına hamma gamlarını özünün zimmasına yolladı, kifaya kıladı. Kaytaramız, hamma gam deyişleri taşar, ahirette gamını birinci oranga koyun, Allah da Allah başına hamma gamıyızı özünün zimmasına yolladı. Ya işenmeyimiz mi buradalar Peygamberimizge? Abu Umama raziyallahu anhu ikki marta aytib qo'ydi shu duoni. Bilmayman, bir oyatdimi, bir yil aytdimi. Hamma g'ami ketdi, hamma qarzi uzildi. Ha nimaga biz ishonmaymiz? Ko'chaga chiqsa, ko'chada ko'ngil yoqmaydigan ishlar. Tijoratiga tushsa, tijoratda bir ko'ngil dedi bo'lmayapti. Uyiga kelsa, uydagi muomala zo'r emas. Odam otilib ketadi, birodarlar, iloji yo'q. U inson doimo qanday napraženiyada, stressda yasha olmaydi. O'shuncha osib qo'yapti 80 mingta odam yiliga yer yuzida. Yani imanlı adam şey. İbn-i Kayyum, rahimahullah şunu dediydi. İnsanı tuttanasa halak kıladı. Gam, kaygu, açlık ve uykusuzluk. Yani açlık ve uykusuzluk yok. Siz bilen bizi uykumuz hem cahide, kanlımız hem tok, iki av cahide. Lekin siz bilen bizi kalbimiz, ruhumuzun mezi koyu yaptı. Gam ve taşviş. Sıkılış. Mana shu siqilishlik siz bilan bizda bo'lmasligi uchun. Shu asablarimiz tarang bo'lmasligi uchun nima qilishimiz kerak? Birinchidan. Alloh taoloning qazo va qadariga bo'lgan iymonimiz to'liq bo'lsin. Bilaylik, inson o'zi uchun yozilgan narsa boshqa birovga adashib ketmaydi. Boshqa birovlarga yozilgan narsa adashib bunga kelib qolmaydi. Bu qazo va qadar, iymon keltirgan odam xotirjam bo'lish kerak. Ikkinchidan Allah subhanahu wa ta'ala'nın tasbihi de, tahlili de buluşluğu gerek buladı. İnsan Rabbisi'den razı buluşluğu gerek. Razı buluşluğu gerek, şu buldu. Narazı buluşluğu gerek, buldu. Sizi razı buluşluğu gerek, bulmasını ki sıçlısın özgürtümeydi, öttük etti. Şimdi narazı buluşluğu gerek, günahkar bulasız. Gamiz üstüge gam düşerdi, sıkılasız. Razı buluşluğu gerek, Allah ta'ala mükafat veredi ve yukatkenler sizden katlar ağını veredi. Agar nima qilsiz, rozi bo'lsiz. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makkada turgan paytida majnun deyishdi mushriklar, kazzob deyishdi, kohin deyishdi, sehrgar deyishdi, xolaganini deyishdi. Payg'ambarimizning yuragi siqilardi bundan, yuragi ezilardi. Alloh taolo nima deyapti, diqqat qilinglar. Birodarlar, siz haqingizda xohlagan gapini gapirsin. Sizin üstünüzde hohlagan işini kılaman desin. Kime etken buladı? Allah eti yaptı. Şek şubhasız biz, ular sizini maskara kılıp eti yaptıken sözlerden dilingi sıkılışını bilir miyiz? Bendelerin dilileri sıkılıyorkenini ben bilemem de yaptı. Muhammed Aleyhisselam hakkında şunu kadar yapırırken. Muhammed Aleyhisselam, buları yapırırken, yapıdan kılıyorken işinden sizi dili sıkılıyorkenini ben bilemem de yaptı. Şimdi nima kılayım de yaptı. Xuddi shularga o'xshab olib gap qaytaring, ularga shu o'zlariga yarasha ish qiling yoki shu fe'liga yarasha fe'l qiling dedimi? Nima deyapti? Va parvo qilmang deyapti. Oyat davomini o'qiymiz. Shak shubhasiz biz sizni ular masxara qilib aytayotgan so'zlarini eshitib, siqilayotganligingizni bilamiz biz deyapti. Bas siz Parvardigoringizga hamda aytish bilan u zotni sheriklardan poklang va sajda qiluvchilardan bo'ling. Parvo qilmang deyapti. Siz tasbih ayting, sajda qiling, o'lim soati kelguncha ibodatda bo'ling. Ishingiz bo'lmasin ular bilan dedi. Va abul robbaka hatta yatiyakal yaqin. O'lim soati kelguncha, haqiqat soati kelguncha ibodat bilan shug'ullaning. Bularga parvo qilmang dedi. Nima bo'ldi oqibati? Payg'ambarimizni jinni degan, majnun degan, kazzob deganlar payg'ambarimizni olib keltirib, kechirib qo'ying deb turishdimi Makka fathida? İmonga kelishdimi? Payg'ambarda o'g'il farzandi yo'q, bu abtar deyishganlar. Ular xor bo'lib o'lib ketdi. Ularning bolalari payg'ambarimiz o'zlarini otalardan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rmadimi? Alloh aytayapti. Ularni gapirayotgan gaplaridan yuragi siqilayotganligini biz bilib turibmiz. Lekin parvo qilmang. Tasbih ayting, sajda qiling, Allohning qulchiligini qiling, bu yog'ini bizga qo'yib bering deyapti. Endi nima bo'lar ekan? Allohning aytgani bo'ladi.
Agar siz o'ylab, fikr qilib, shuni hal qilishlikka harakat qilib, bir ta'sir o'tkaza olasangiz, mana fikr qiling. Endi sizni qo'lingizdan, ixtiyoringizdan tashqari bo'lgan narsaga mana kallangizni ovora qilmang. Bari vallohatgani bo'ladi, hech narsa qila olmaysiz. Mana endi 3 ta mana shu siz bilan bizni qalqishdan, istirobdan chiqaradigan narsalarni gapirdik. Birinchisi, qazoi qadarga iymon bo'lsin. Ikkinchisi, Alloh taolodan rizo bo'lsin. Uchinchisi, tasbih tahlil bo'lsin. Ibodatni ovora bo'lavering-da. Boshqa hamiz Alloh zimmasiga. To'rtinchisi, musohabatul ahyor minan nas. Odamlarni orasidan yaxshilar bilan ko'p suhbatda o'tirish kerak. Ey ona kelyapti, qo'ydi, yoki yuyimiz chiqadi, yana kerak emas gaplar gapirib qo'y. Palonchik kelib, yuz bilan gaplashib o'tiramiz, nima qilasan? Nimaga birinchi odamning suhbatidan qochyapsan? Nimaga ikkinchisiga intilyapsan? Chunki bu qalbingni eziyapti. Shuni odamlar borda vahimani gapirib, sizni ichingizni ezib mazza qiladiganlar bormi degis keladi. Faqat yomon xabar olib yuradi. Alloh aytadi: "Vasbir nafsaka ma'allazina yad'una robbahum bil ghadati val ashiyyi yuriduna wajha." Siz o'zingizni, ya'ni Muhammad alayhisalomga kimlarni o'ziga do'st tushligini o'rgatyapti. Siz o'zingizni ertayu kech Parvardigorlarning yuzini, roziligini istab, unga iltijo qiladigan zotlar bilan birga tuting. Ya'ni yaxshi odamlar bilan birga bo'ling va kimdan uzoq bo'ling. Ko'zlaringiz hayotda dunyo zinatlarini ko'zlab, ulardan o'tib, o'zga ahli dunyolarga boqmasin va biz qalbini bizni zikr qilishdan g'ofil qilib qo'ygan, havoi nafsiga ergashgan va qilar ishi isrofgarchilik bo'lgan kimsalarga itoat etmang. Odamlar ikki xil bo'ladi deb Alloh taolo. Ertaga kech Allohning roziligini g'ami bilan yurganlar bor. Hamda dunyoda qiladigan ishi isrofgarchilik bo'lganlar bor. Mo ikkinchi odamlarga qaramang, birinchilar bilan birga bo'ling deydi. Mana shunday bir solih insonlar bilan o'tirsangiz, boshingizga kelgan musibat har qancha katta bo'lmasin, bu vaqtinchaligini eslatishadi. Har qancha qiyin ahvolga tushmang, Alloh bir kun chiqarishini eslatishadi. Har qancha dardingiz katta bo'lmasin, Ayyub alayhissalomning darichalik emas deb qalbingizga taskin beradi. Ularni Alloh qanday najotga chiqargani eslatadi, qalbingiz taskin topadi. Endi bu yerga yetkazgandek, ikkinchi toifa odamlar bilan bo'lsangiz, hayotingiz har qancha zo'r bo'lmasin, ularni o'lchovi bilan yuradigan bo'lsangiz, norozi bo'lavorasiz hayotingizdan. O'zi zo'r yurish-turishi, turmushingiz. Lekin dunyoda qo'ygan odamlarga ulfat topib qolsangiz, yetolmaysiz ularga ishonavering. Mana mashinani olib endi xursand bo'lib turdingiz, undan keyingisini oldinglar. Endi unaqa olish kerak endi. Biz o'zimizni, hayotimizni o'zimiz achchiq qilamiz birodalar, ulfat tanlayotib turib. Boyagi duo. Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan va a'udhu bika minal ajzi wal kasal va a'udhu bika minal jubni wal bukhl va a'udhu bika min ghalabati dani va qahri rijal. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar. Ibn Mas'uddan Imom Ahmad keltirgan hadis, sahih hadis. Ma asaba ahadan qat hammun wala hazanun faqol. Agar qaysi bir odamga g'ammidi, qayg'umidi yetsa, shunday desin. Allohumma inni abduk va ibnu abdika va ibnu amatika. Nasiyati biyadik, madin fiyya hukmuk, adlun fiyya qazauk. As'aluka bi kulli ismin huwa lak, sammayta bihi nafsak, aw allamtahu ahadan min khalqik, aw anzaltahu fi kitabik, aw ista'tharta bihi fi ilmil ghaibi 'indak. An taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi illa adhhaba Allahu hammahu wa huznahu wa abdalahu makanan farah. Agar bir kishiga g'am va qayg'u yetsa, u shunday desin. Payg'ambarimiz buyuryapti. Parvardigoro, albatta men sening bandangman. Qulingning o'g'li, cho'ringning o'g'liman. Peshonam sening qo'lingda. Mening ustimda sening hukming o'tkuvchidir. Mening ustimda qazoing odildir. Sening har bir isming bilan o'zingni o'zing nomlagan yoki mahluqotlardan biriga o'zing o'rgatgan yoki o'z kitobingda tushirgan yoki o'zing huzuringda g'ayb ilmida olib qo'ygan ismlaring bilan Qur'onni qalbimning bahori, ko'ksimning nuri qilishingni, g'amim va qayg'ularimni ketkazuvchi qilishingni so'rayman desa, Alloh uning g'am qayg'ularini ketkazib, xursandchilikka almashtirib qo'yadi. Ikkita duo. Ikkita duo. Mana shu duolarni yodlab,
Bir marta ertalab, bir marta kechqurun aytib qo'ygani, kimimiz ojizlik qilamiz. Agar shu duolarda, shu tavsiyalarda ko'rsatmalarni eshitgandan keyin ham yana siqilib, yana bo'g'ilib hayotda yashayotgan bo'lsak, biz ummati Muhammad bo'lishiga loyiq bo'lmayapmizmi-kan? Pul demayapti, vaqt demayapti, umringni sarf qil demayapti. Shu duoni ishonib aytib qo'y, hamma g'amingni men ko'taraman, deyapti. Meni rozi qilishing g'amini yelkangga olgin, boshqa g'amingni o'zim kifoya qilaman, deyapti. Ishona olmaymizmi? Sahobalardan buni eshitganlar, ya Rasululloh, buni o'rganib qo'yaylikmi deganida, ha, buni eshitgan har bir kishiga o'rganib qo'yishlik vojib bo'ladi dedi. Demak, zamonimizda keng yozilgan, yoyilib ketgan mana shu torlik, asab torligi, qalb torligi, stress, nervniligimiz ketishini xohlasak, g'am tashvishlarimizni ko'tarilib, qarzlarimizni ketishligini xohlasak, nima qilaylik ekan? Ko'proq ishlaylik ekan. Nima? Namozni qo'yib qo'ygani bir rest qilaylik ekan o'sha restni. Yoki xoram bo'lsa ham, shu apkarmasdan sotaylik ekanmi? Birodalar, g'amni biz hal qilmaymiz. G'amni Alloh hal qiladi. Alloh subhanahu va taolo o'zi tavfiq bersin. O'zi tavfiq bermasa, bizning qo'limizdan hech narsa kelmaydi. أقول قولي هذا